Assalomu alaykum barchaga, Global Trend hamkorlariga, hammaga. Man ismim Quddusiya, Yangiyo'l tumanidanman. Man o'zi natija bizada xo'jayinim Isabek Abdurahmon akada bo'lgan. 2 yil oldin qorin bo'shlig'i saratoni tashxisi qo'yilgan, to'rtinchi bosqich. Ancha mazalari bo'lmay, shu qatnab, shu anchadan keyin bildik, уже to'rtinchi bosqichga kelib qolgan deb aytishdi. Keyin sakkiz marta ximiya terapiya muolajalarni oldilar. Shu oxirgi yettinchi, sakkizinchi ximiya terapiya olayotgan paytlarida mana shu dorini bizga tavsiya qilishdi, Nargiz opa tavsiya qildilar. Keyin biz olib, shularni hozir ichadilar. Mana rosayam yaxshi bo'lib ketdilar, ximiya terapiyani umuman olmayaptilar. Mana 1,5 yildan beri ancha yaxshi natijalarga erishdik. O'zimiz oilaviy ichamiz. Qizimda ham ancha bo'qoqlari bor edi, o'sha Garmoniya Lyuks ichadi, xo'jayinim Immunon Lyuks, Perfekta, Vitality. Man o'zim Smart Lyuks ichganman. Manda ham o'zi qon bosimi bor edi, hozir umuman bezovta qilmaydi, yaxshi, ancha yaxshi. Man rahmat aytaman shu kompaniyaga, shu dorilar ishlab chiqarganlarga, Nargiz opaga, Savliya xonimga, hammaligiga rahmat.